Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz siz tarixni bilasizmi ko'rsatuvi. Bu ko'rsatuvimizning ishtirokchilari esa tarixga qiziqqan barcha yurtdoshlarimiz, ya'ni siz ham. Biz hozir poytaxtimizning boshidan mudhish bir tarixiy voqealarni o'tkazgan, lekin bugungi kunda go'zal bir manzara kasb etib turgan shahidlar xotirasi maydonidamiz va bu maydonda yurgan yurtdoshlarimizning bilim va qiziqishlarini siz bilan birgalikda sinovdan o'tkazamiz. Siz tarixni bilasizmi? Qani ketdik. O'zbekiston SSRning birinchi poytaxti qayer bo'ldi? Toshkent. Ediyo, juda nima ekan u? Yo'q, qiyin savol emas. Katta kanal ekan. Qanaqa? Katta kanal. O'zingiz erkin tuting, ko'proq joy bering, lekin chegaradan chiqib ketmang. Ishlarim qilib qo'ydim. Tamam, ko'rsatuvimiz rangli tasvirda bo'ladi. Hamma tayyormi? Boshlaymiz. Bilmayman. Men sizni tuppa-tuzuk odam deb o'tiribman. Afsuski, bu kishini tuppa-tuzuk odam deb yurgan faqat siz emas. O'zbekiston SSR Samarqand. O'zbekiston SSR Samarqand. Samarqand. Ma, maslahatlashinglar dedilar. O'zbekistonda SSR bo'lmagan-ku, avval poytaxt bo'lmagan-ku. Bu bola kerak spaytda ham uxlavergan. Tilamas ham uxlavergan. Och qoringa ham uyqun tortavergan, to'q qoringa ham uxlavergan. Buxoro. Adashmasam Samarqand mı? Buxoro keyin Samarqand keyin Toshkent. Biz hozir bu yoqda yana yurgan yurtdoshlarimizdan mana bulardan ham olsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Adashmasam ular yo ustoz, shogird yoki bo'lmasam ona bilan qiz. Assalomu alaykum. Voy, opa singillar ekan. Osonmas ekan, biya. Ba'zi bir tarixiy savollarni berib ko'raman, javob berishga harakat qilib ko'rasizlar, xo'pmi? Tarix o'qimayapsiz. 1927-yil. 3-ta qiz. Bilmadim. Nechinchi? Bilmayman. Endi yetib bordi-dimi gap? Bunga ham yonidagilar aytib berdi, tushuntirib berdi. O'sha paytda uxlayotgan bo'lganda bu. Yo, uni bilmadim. 1930-yil. 1990. Ha? Ha? 92.7 bo'lgan. Bay. Biladik. Ya savollar. Taxmin variant berishingiz ham mumkin. Siz tarixga qiziqasizmi? Yo'q. Qo'rqmadi. Kalla qo'yishgan qo'rqmadi, chiqib ketishgan qo'rqmadi. Sizchi? Qiziqamanman. Oparin Manzura. Mana endi ularga ko'rsatib qo'yamiz. Hozir. 1930-yil. 1900. Bilmayman. O'zbekiston poytaxti 91-yilmi? 1991-yil. Bunu qiyin ishni qaray, deb butun qishloqni sharmanda qildi. Bilmadim. Madaniyat kuchaymasin deganda bu. Nima dediz? Nima? Yo, bilmayman. Efir minorasidan baland bo'lgan. Bale, bale. Bu kiroyi mardonalik bo'libdir. Keyin savollar emas, ba'zi bir qiziqarli savollar berib ko'rmoqchi edik. Masalan, tarixga taalluqli. Maylimi? Ediyo, juda nima ekan u? Hazilingni qo'yib tur, tayyormisan yo'qmi? Shuni sendan so'rayapman. Tayyorman. Mana bu boshqa gap. Ya, unisini bilmadingiz. O'zbekiston buyuk shahar, buyuk davlat bo'lish uchun menimcha. Masalan, endi bo'lmasligi uchun. Bo'lmasligi uchun bo'lsa kerak deb o'ylayman. Oparin Manzura. Mana endi ularga ko'rsatib qo'yamiz.
gitlerga yoqmagan bo'lsa kerak. Unisini bilmayman lekin. Rulga qo'y. Sabr Rahimov Toshkentda turasan. Ha, yurgan. Kim bu? Bilmadim, birinchi ko'rish. Ssenariyni bering. Ssenariy. Ssenariy. Yurgan. Ha, yurgan. Niyo. Sobir Rahimov Toshkent metrosida? Yurganmi? U bekatda o'zi emasmi? Yurgan. Odammi? Bale, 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 hop! O'sha tegillagan bo'lsa kerak. Nima dedi? Harakat ko'ring, balkim qancha bo'lsa. Bu savollikda ko'ringlar, javoblar bir ikkitasini. Javoblar yo'q bu yerda. Bir savollar. Ketdik. Yo'q, brat, uzr. Yo'q, u o'lgandan keyin Sobir Rahimov degan nom berilgan. Sobir Rahimov? Ha, general Sobir Rahimov Toshkent metrosiga berilgan. Yo'q. Yurgan. Men sizni tuppa-tuzuk odam deb o'tirim mana. Afsuski, bu kishini tuppa-tuzuk odam deb yurgan faqat siz emassiz. Sobir Rahimov Toshkent minorasi yo'q. Bu bola kerakmas paytda ham uxlayvergan. Tilamasa ham uxlayvergan. Och qoringa ham uyquni tortavergan. To'q qoringa ham uxlayvergan. Ishda yurgandi. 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 Qatag'on qurbonlar Shayxon Tohirdan. Yo'q, yo'q ekan. Qatag'on qurbonlar bo'lsa tumanni bilmam, shu Mustaqillik maydonining yonida ana joylashganda. Toshkent aynan shu Yunusobod qismida joylashgan. Televinorasining to'g'risidagi muzey. Hozir qaysi bo'lishi mumkin? Ko'rsatib olasan. Da, televinora to'g'risi bitishku. Mana deyinchi. Mana. Yaxshi, keyingi savol. Yok Fıray, ne kadar zor. Tarifka söz yok. Hop. Müziği. Müstakilik meydanına cahilişken müstakili. Müstakilik meydanına cahilişken müstakili. Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi Toshkentning qayerda joylashgan? Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi Toshkentning qayerda joylashgan? Qayerda joylashgan? Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi. Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi Toshkentning qayerda joylashgan? Milliy bog'mi? Yoki Mustaqillik maydoni yoki xotira? Toshkentning qaysi hududida joylashgan o'shanda? Qayerda joylashgan? So'rasam bo'ladimi? Yordam berasiz, variantlarni aytasiz, xullas bir balaq tog' berasiz o'zingiz. Ha, ong zo'r bo'lmasa kerakmi? Mustaqillik maydonida emas deb, yo'q, Mustaqillik maydonida yuraylik. Haykal. Motam saroyi. Men shuncha televizorlar rivojlanib ketgani bilan yoki bo'lmasam, ongimiz rivojlanib boryapti, insoniyat o'zgarib boryapti, fikrlar o'zgarib boryapti. Shunga yarashib bilim ham o'zgarishi kerak. Hayron qolasiz. Shu yerda. Aytmang. Shahidlar xiyobonida. Qatag'on qurbonlari. Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi Toshkentning qayerda joylashgan? Samarqandda. Bunaqasi bo'lmagan. Butun jahon duvardi. Shu yerdami xotira? Xotiradan. Qatag'on. Shahidlar xotirasi. Shu qayerda? Shahidlar xiyobonimi? Qani. Shu. Qani? Yaxshi. Qaysi tarixiy shaxs
Sevara Nazarxonning ajdodi. Uni ham bilmadim. Variantlar beramiz. A. Amirolimxon, B. Xudoyorxon, C. Abdullaxon II, D. Jonibek Sulton. Palonchi qachon tug'ilgan desangiz, variantlar bormi deydi. Oson ekan-da. Amirolimxon. Xudoyorxon. Xudoyorxon? Ha. Bilasiz. Sevara Nazarxonni ajdodi? Qaysi tarixiy shaxs? Aylan, sizning chiroyli ko'zlaringiz uchun variant berib qo'yaman. A. Abdullaxon II. B. Amirolimxon. C. Abdulla Qurbonov. D. Xudoyorxon. Amirolimxon. Amir Temur. Chingizxon, to'xtang, Chingizxon. Nima, yo Chingizxon emas, kim edi? Amir Temur deb qo'yaveray. Yaqinda eshitdim lekin. Variant berib ko'raymi? Berib ko'ray. Palonchi qachon tug'ilgan desangiz, variantlar bormi deydi. Abdullaxon II. Xo'p. Amir Olimxon. Jonibek Sulton, Xudoyorxon. Bormi shuning ichida o'zi? Bor. Bana nima dediz? Sizlar faqat birini bosgansizlar buning variantda taxminda. Hayli, bana. Ko'rich. Yaxshi. A. Amir Olimxon. Xo'p. B. Abdullaxon II. C. Jonibek Sulton. D. Xudoyorxon. Xudoyorxon. Oson ekan-da. 3ta aytadi, taxminan 3odam bittasini aytib yuboradi, to'g'ri kelsa bilaman-da men deydi. Xudoyorxon, qo'qonlik bo'lgan adashmasam, Sevara Nazar. Yo'q, buni bilmadi. Qaysi tarixiy shaxs? Xonanda Sevara Nazarxonning ajdodi. Mayli, bunga variant beraman siz uchun. A. Abdullaxon II. B. Xudoyorxon. C. Amir Olimxon. D. Jonibek Sulton. Amir Olimxon. Olimxon biz. Xudoyorxon. Top qo'ydilar qaysi? Siz bu keng jahonda eng go'zal, eng ajoyib, eng yaxshi qizsiz. Chingizxon mag'lub etilsa nimagami timdan? Chingizxonni ular kim edi? Chingizxon aloddagilar mag'lub etib uchragan bittasi. Lekin Chingizxon o'zi emas, Chingizxon o'zi Jordan Magmirda mag'lub etib uchraydi. Bitta. Ikkalasi bir davrda yashamagan. Chingizxon Amir Temurdan necha marta mag'lub etib uchragan? Variant berib ko'raman, yana sizga osonroq bo'lsin. A 7 marta, B 5 marta, C mag'lubiyatga uchramagan, D mag'lubiyatga uchrashi mumkin emasdi. 5 martami? 7 marta bo'lgan. Chingizxon adashmasam 3 marta mag'lubiyatga uchragan. Chingizxon? Amir Temurdan necha marta mag'lubiyatga uchragan? Paytirib bo'lgan Chingizxon. Amir Temur Chingizxonning keyingi avlod emasmi? Mayli, variant berib ko'ramiz. Berib ko'ray. A 5 marta, B 7 marta, C mag'lubiyatga uchramagan, D mag'lubiyatga uchrashi mumkin emasdi. B. Xo'sh. 7 marta. 2. Mana qasqam 2, oyoq osmonda 2, pastda. Mana qasqam 2 sen, shunchaki 2 sen xolos, tamam, shu 2. To'xtang, Chingizxon Amir Temur bilan bo'lmagan. Sabab Chingizxon bosib olgan, Jaloliddin bilan urushgan. Keyin u Chingizxonda avlodlar bilan keyin Amir Temur kurashganda Tog'liq Temurdan yorliq olgan deydi, shunaqa narsalar bor. Chingizxon bilan Amir Temur urushmagan. Urushgan. Urushgan. Necha martaligini bilmadim, lekin bir marta Amir Temur o'zini 100 ta askari bilan yutganini bilaman. İki marotaba. Bu aniq fakt mi yoki taxminmi? Yo, taxmin. Yaxshi. To'g'ri kelmaydi. Nima to'g'ri kelmaydi? Amir Temur bilan Chingizxon, Jaloliddin Mangliberdi bilan Chingizxon. Ha, bir davrda yashamagan demoqchisiz.
Tarixni bilmasdan turib kelajakni oydin ko'rib bo'lmaydi. O'tmishingiz va o'tmishimizga nazar soling. O'zbekiston tarixi telekanalini ko'rishda davom eting. Zero biz siz uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.